To'g'ri, mening hozircha нормальный auditoriyam yo'qdir. Videolarim ham рек ka chiqmasligi har doim ham shunday bo'ladigan emas-ku. Hozircha mani videolarim 10 ta просмотр yig'ar, keyinchalik 50 ta, keyin 1000 ta bo'lar. Agar men ham kimlargadir хайп qilib, kimdirning orqasidan so'kinib chiqqanimda, men ham allaqachon ko'tarilib ketgan bo'lardim. Lekin men hech kimga хайп qilmasdan, kimdirlarning orqasidan so'kinib ko'tarilgandan ko'ra o'zim bir chekkada ko'tarilganim ma'qul. Agarda siz ham хайпожор larning videolaridan zerikkan bo'lsangiz, menga bemalol obuna bo'lib qo'yishingiz mumkin. Men o'zimga va'da beramanki, mana shu 2026-yilning oxirigacha men mana shu Instagram akkauntimda 10 mingta obunachi. Sizdan so'raladigan bir dona iltimosim, shu videoga like bosib, kommentariyaga любой fikrlarni yozib ketinglar. Yo'q, agar men negativdan boshqa hech narsa yozish bilmayman desang, shu negativ fikrlarni ham yozib ketinglar. Negaki o'sha siz yozgan negativ fikr ham mening videom рек ka olib chiqishiga sababchi bo'ladi. Jigar, shuncha harakat qilyapman, хотя bir dona obuna tugmachasi bosib keting. Shu yilning oxirigacha 10 mingta bo'lay. Rahmat.